Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun 17-aprel juma kuni pavlonlarni qozib olish jarayonini boshlab yubordik. Xudo xolasa, o'zi mana Shahrisabzga kecha kun ochildi. Undan oldin to'liq yomg'ir, qor mana shunaqa qilib toza yerlar ham zaklab ketdi namga to'lib. Mana endi pavlonni ham qozib olish jarayoni boshlandi. Mana Ana shunday holatga bo'ladi. Tomirlari. Oldinroq ham qozib qo'ysam bo'lardi. Prosta men klientlarga svejiy yuboray har xil obrazlarga deb. Mana svejiy hozir qozdiraman, xudo xolasa. Bugun ulgursak bo'lmasa ertaga tezkor pochtadan, O'zbekiston bo'yicha tezkor pochtadan yuborish niyatimiz bor. Mana hozircha mana shunday zagatovkalar bo'layapti. Mana pavlonyalarda o'zi. Hozir yana ham qozib olish jarayonlarini olamiz. Hozircha mana shu.